Azizlar, assalomu alaykum. Bugungi mehmonimiz Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining Markaziy Osiyo bo'yicha direktori Bruno Balvanero. Xush kelibsiz. Welcome to the BBC. Intervyuga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Avvalo tomoshabinlarimizga bugun siz bilan nima haqida gaplashishimiz borasida kichik izoh bersam. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki O'zbekistonda endi mana 2 yildirki yana qayta ish boshlayapti. Bu bank dunyodagi eng nufuzli banklardan va eng yirik banklardan biri hisoblanadi. Ammo o'tgan marhum prezident davrida mazkur bank va prezident ma'muriyati o'rtasida inson huquqlari borasidagi kelishmovchiliklar tufayli bank O'zbekistondagi o'z faoliyatini to'xtatib qo'ygandi. Lekin mana prezident Mirziyoyevning hukumati davrida bank yana qaytadan O'zbekistonda ish boshlagan va O'zbekistondagi bizneslarga kreditlar va qarzlar berishni yana qayta boshlagan. Demak, biz mana shular haqida bugun gaplashamiz. Mr. Balvanero, first of all, janob Balvanero, avvalo O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar borasida qanday fikrdasiz? Right now, what's your take on them? Sure. Thank you very much for the opportunity, Brad, to share. O'z qarashlarimizni BBC muxlislari bilan o'rtoqlashishdek imkoniyat yaratib berganingiz uchun katta rahmat. Bu muhim masalalar bo'yicha sharh berish biz uchun juda muhim. O'zbekistonda yangi rahbariyat qo'li ostida muhim islohotlar qilinayotganidan mamnunmiz. Ham iqtisodiy va ham siyosiy sohalarda. Biz mana 2-3 yildirki O'zbekiston bilan qayta ishlay boshladik. Bu mamlakat nimalarga muhtoj ekanini aniqladik va strategiyani ishlab chiqdik. Ko'plab imkoniyatlarni ko'ryapmiz. O'zbekiston Markaziy Osiyoda eng yirik aholiga va madaniy ildizlarga ega bo'lgan davlat. Shuningdek, u juda ko'p tabiiy zaxiralarga ham boy mamlakat. Uning salohiyati juda katta. O'ylaymanki, o'zaro ishonch va hurmat asosida olib borayotgan yangi muloqotimiz O'zbekiston xalqi uchun foydali bo'ladi. And respect is going to bring fruits to the people of Uzbekistan. One of your key priorities for Uzbekistan for 2019. Bankingiz o'zining O'zbekiston bo'yicha strategiyasida 2019-yil uchun davlat tasarrufidagi kompaniyalarni xususiylashtirish masalasini eng ustuvor masala deya belgilagandi. Lekin mana bu yilning ham 2-yarmi o'tib boryapti, ammo bu boradagi ishlar uncha yaxshi ketmayapti, shunday emasmi? What do you think on that? Well, I think it is a process that is going to take time. There are more than 3000. Bu jarayon uchun vaqt kerak bo'ladi. O'zbekistonda 3000 dan ziyod davlat tasarrufidagi yirik korxonalar bor. Biz ularning ba'zilarini xususiylashtirish jarayoniga yaqindan jalb qilinganmiz. Biz o'zimiz ham qisman egalik qilishimiz mumkin bo'lgan kompaniyalarni ham aniqlab olganmiz, ammo bu oson ish emas. Chunki bu kompaniyalarni ichki yo tashqi xususiy investorlarga sotish uchun ular haqida yetarli ma'lumot yo'q. Ularning boshqaruvi yoki ko'p hollarda ishchi kollektivi yetarli emas. Ba'zilari esa o'z vakolatiga kirmaydigan ishlarni qilmoqda. Shunday ekan, bu kompaniyalarni sotishdan avval ularni yaxshilab tozalash kerak. O'zbekistonda turli xil davlat kompaniyalari bor, masalan, kichiklari. Hatto ba'zi kichik do'konlar ham davlatga tegishli. Turli sohalarda ishlayotgan o'rta hajmli kompaniyalar bor va albatta, o'ta strategik ahamiyatga ega juda yirik kompaniyalar ham mavjud. Energiya sektori deysizmi, konchilik, telekommunikatsiya, banklar va hokazo. Ularning har birini xususiylashtirish uchun har biriga mos bo'lgan tayyorgarlik ko'rilishi kerak. Shu sabab bu borada juda tez natijalarga erishilishini kutish maqsadga muvofiq emas. Bilaman, O'zbekiston xalqi tezroq natijalarni ko'rishni istaydi. Lekin aniq ayta olamanki, bu natijalarni intizorlik bilan kutayotgan odam prezident Mirziyoyevning o'zi. U hukumatdagi hamkasblariga bu yilda ko'p bosim qilyapti. Va biz ana shu barcha kompaniyalarni xususiylashtirish jarayonida ishtirok etish uchun yetarli kuchga ega emasmiz. Biz faqat ba'zilarini tanlab olganmiz. Aynan qaysilari ekanini ayta olasizmi? I will not tell the names. Bu maxfiy va strategik ma'lumotlar bo'lgani uchun kompaniyalar nomini ochiq ayta olmayman. Ammo ayta oladiganim shuki, biz turli sohalardagi kompaniyalar bilan muloqot qilyapmiz. Konchilik, quruvchilik materiallari, kommunikatsiya va bank sohasida. Bular eng muhim sektorlar. Bizning strategiyamizda ham aynan mana shu sektorlar O'zbekistondagi xususiylashtirish uchun eng muhimlari deb belgilangan. State-owned companies or state-owned banks. And that's when you come in because you have
background in banking and you also worked in countries like Georgia. Aynan shu yerda sizning tajribangiz qo'l kelsa kerak, chunki siz o'tmishda xususiy banklarda ishlagansiz. Shuningdek, Gruziyada ko'p ishlagansiz. Gruziyani ko'plar sobiq Sovet respublikalari uchun o'rnak sifatida ko'rsatishadi. Sizningcha, O'zbekiston Gruziyadan nimalarni o'rgansa bo'ladi va nimalarni o'rganmagani ma'qul? Yes, sure. Well, I think it is not really possible. Avvalo, nafaqat o'tgan 25 yil, balki undan-da kattaroq davr ichida umuman o'zgacha taraqqiyot tarixiga ega bo'lgan mamlakatni misol tarzida olish juda to'g'ri ish emas. Gruziya va O'zbekiston ikki xil davlatlar. Gruziya o'zi uchun Yevroatlantik hamkorlikka erishish yo'lini tanlab olgan. Ular Yevropaning bir qismi bo'lishini istaydilar. O'zbekiston esa unda emas. Gruziya tabiiy zaxiralarga ega emas. O'zbekiston esa ularga ega. O'zbekiston va Gruziyaning o'z sheriklari bilan savdo aloqalari ham farq qiladi. Bu ikki davlat o'z iqtisodlari va boshqaruvining turli bosqichlaridadir. Shunday ekan, O'zbekistonga mustaqil bir misol sifatida qarash, u hozir qayerda va nimalarga erishishi mumkin degan savollarga ko'proq diqqat qaratish kerak. O'zbekiston muhim islohotlarni amalga oshiryapti. Bu o'zbek so'mini erkinlashtirish bilan boshlandi. Sizga ma'lumki, so'mning qora bozordagi va rasmiy narxi o'rtasida katta farq bor edi. Buni boshqarish juda qiyin edi. So'm erkinlashtirilganda u o'z qiymatini yo'qota boshladi va bu inflyatsiyaga ta'sir qildi. O'zbekistonda hali ham ikki raqamli inflyatsiya ko'rsatkichlari mavjud bo'lib qolyapti. Lekin u 10 va 15% orasida. Bu juda yirik inflyatsiya emas va u hali tushadi. O'zbekistondagi iqtisodiy o'sish o'tgan 2 yil ichida yiliga 5% ni tashkil qildi. Bu yaxshi. Yana ham yaxshi narsa shuki, xalq kelajakdan umidvor. Boshqa davlatlardan farqli o'laroq, O'zbekiston xalqi kelajak hozirgi kundan va o'tgan kunlardan yaxshiroq bo'lishiga ishonadi. Mana shu umid bizning ishimizga ham kuch-quvvat bag'ishlayapti. You're saying that you mentioned the inflation and you said they are in double digits, although lower. Siz inflyatsiya kichik raqamlarda 15% dan kam dedingiz, ammo o'z bankingiz hisobotiga ko'ra 2018-yilda O'zbekistondagi inflyatsiya 17.9% ni tashkil qilgan. Bu yil bu ko'rsatkich qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Chunki dollar narxining erkinlashtirilishi albatta yana narxlarga ta'sir qiladi. Inflyatsiya demak yanada yuqori bo'ladimi? Siz xalq umidi haqida gapiryapsiz, lekin o'sayotgan inflyatsiya umidlarni puchga chiqarmasmikan? Dampen the hopes. Yes, I think everything is relative, as you know, everything is relative. Of course, an inflation in the mid-tens, 15-17%. O'ylashimcha hamma narsa nisbiy. Albatta, 15-17% inflyatsiya qo'shni davlatlardan yoki siz tilga olgan Gruziyadagidan yuqori. Lekin yaxshi tomoni shuki, dollar narxi nisbatan barqaror turibdi. Demak, vaqt o'tishi bilan hamda O'zbekistonda ko'p mahsulotlar import qilinishini hisobga olsangiz, narxlar barqarorlashadi va inflyatsiya pasayadi. Balki 2019-yilda inflyatsiya ikki raqamli bo'lib qolar. Lekin o'ylashimcha, kelgusi yili bir raqamga tushadi. Agar 90-yillar boshlaridagi inflyatsiyani yoki men ko'p ishlagan Lotin Amerika davlatlaridagi inflyatsiyaga solishtirsangiz, O'zbekistondagisini nazorat qilsa bo'ladi. O'zbekistonda bank faoliyati ancha faollashgan, shaxslarga qarz berish ko'paygan. Mana shuning o'zi mamlakat ichidagi iqtisodni ilgari siljishiga yordam beryapti. Ba'zilar banklarga bosim juda oshib ketgan deyishi mumkin. Hozircha bu xavotirga arzimaydi. Ammo uzoq muddatga qaralsa, bunday bosimga banklar chiday olmaydi. Increase on activity cannot be sustainable in the long term. I know you said let's not compare countries, but because the Uzbek government turli davlatlarni solishtirish noto'g'ri dedingiz, lekin O'zbekiston hukumati muntazam ravishda boshqa davlatlarni misol qilib ko'rsatadi. Shunday ekan, yana bir ikkita davlatni tilga olsam, siz Rossiyada ham ishlab, ko'plab loyihalarga boshchilik qilgansiz. Hozir Qozog'istonda ishlayapsiz. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekiston Rossiya va Qozog'istondagi faol privatizatsiya jarayonlaridan o'rnak olish kerakmi? Chunki odamlar uchun bu ancha qo'rqinchli. Nimalarni o'rgansa bo'ladi ular? And what can we learn from those countries? Sure. You are right, I have had the opportunity to work in different countries
Haqsiz. Men ko'p mamlakatlarda ishlab, ko'p jarayonlar qanday natijalarga yetaklaganiga guvoh bo'lganman. Bir fikrga qo'shilaman. Rossiyada 90-yillar boshlarida yuz bergan tez sur'atli xususiylashtirish Rossiyani muayyan bir vaziyatga solib qo'ydi. Ular hali ham shu vaziyat ta'sirida. Chunki bu juda tez xususiylashtirish edi. Unda juda kam sonli potensial xaridorlarga sotildi. Bu xaridorlar davlat mulklarini juda past narxlarda sotib olishdi. Endi bu xaridorlar o'sha boylik foydasiga yashayaptilar. Bir narsa aniqki, O'zbekiston buni takrorlashni istamaydi. Men Belarusda ham ishlaganman. Balki uni O'zbekistonga solishtirish osonroqdir. Perhaps easier to compare to Uzbekistan in the sense that this is a country that remains Balki uni solishtirish osonroqdir, chunki Belarus hali ham davlat tomonidan boshqariladi. Lekin Belarusda ham Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki ba'zi loyihalarga jalb qilingan. Chunki uning hukumati o'z nazorati ostida ba'zi mulklarni xususiylashtirishni istaydi. Masalan, biz yirik Belinvest Bank xususiylashtirishida qatnashyapmiz. Ammo ham O'zbekiston va ham Belarus hukumatlari aniq ta'kidlashganki, ular davlat mulklarini arzon narxda xususiy qo'llarga berib, ularning shu mulklardan katta foyda ko'rishini emas, balki shu mulk qadrini yanada oshirishni istaydilar. Shu o'rinda biz aytayapmizki, davlat mulki bozorga qo'yilganda davlat eng yuqori narxni taklif qilgan xaridorni emas, balki kelajakda shu kompaniyaning qadrini maksimallashtira oladigan xaridorni tanlash kerak. Demak, biz xususiylashtirishdan farq qiladigan boshqacha modelni taklif qilyapmiz. Balki shuning uchun ham jarayon sekin ketayotgandir. Bir narsani nazardan qochirmaylik. O'zbekistonda hali o'sha davlat kompaniyalarini sotib olish uchun yetarli boylar yo'q. Odamlar badavlat emas. Balki ba'zilari boydir, lekin davlat mulkini sotib oladigan darajada emas. Xorijiy investorlar esa O'zbekistondagi jarayonni kuzatib turibdilar va hali kirishga tayyor emaslar. Shunday ekan, biz uchun muhimi davlat mulkini tez sotib olish emas, balki shu mulkni yanada qadrini oshiradigan xaridorlarni topish. Strategic investors rather than speculators. Right. I'd like to ask you one more if I may on investments. I mean, the EBRD agreed this year earlier this year in February was Uzbek government investorlarni tilga oldingiz Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bu yil fevralida O'zbekistonda xorijiy investorlar kengashi tuzilishini va buning asosida yirik investorlar forumi bo'lishi va unga prezident Mirziyoyev raislik qilishini e'lon qilgandi. Ammo bu forum hali ham o'tkazilgani yo'q. Nega? O'zbekistonga xorijiy investorlarni jalb qilish siz uchun shunchalik qiyin bo'lyaptimi? What is the difficulty in attracting Well, it has not yet happened. It will happen. What has not yet happened is a meeting. Tadbir hali hal bo'lgani yo'q, lekin bo'ladi. Prezident Mirziyoyev va bank prezidenti Sami Chakrabarti ikkovi birga raislik qiladigan tadbir hali o'tkazilgani yo'q. Bu kelgusi yilning birinchi choragida janob Chakrabarti prezidentlikni topshirishdan avval yuz beradi. Buning uchun muhim va bu prezident Mirziyoyev bilan muhokama qilingan. Shu paytgacha qilganimiz shuki, kengash tuzib bo'lindi. Siz Gruziyaga qiyoslash haqida so'zlaringiz. Bankimiz Gruziyaning sobiq bosh vaziri Georgiy Kvirikashvilidan Gruziyada muvaffaqiyatli bo'lgan shunga o'xshash kengashni O'zbekistonda ham yaratish yo'lida yordam so'radi. O'zbekiston ham bunga bel bog'lashi ortidan kengash tuzildi. Ishchi guruhi bu yil bahorda uchrashuv o'tkazdi. U juda muvaffaqiyatli o'tdi. Unda O'zbekistonda ish olib borayotgan 40 tacha kompaniyaning mahalliy menejerlari ishtirok etdi. Tadbirda nafaqat xorijiy, balki mahalliy investorlar ham ishtirok etishdi. Biz bu yil oxirida ham bir uchrashuv o'tkazmoqchi edik, ammo ikki prezidentning kun tartibi tufayli uni o'tkaza olmaymiz. Lekin kelgusi yilning ilk choragida o'tkaziladi va biz bunga umid qilyapmiz. Unga butun dunyodan investorlarni jalb qilishni rejalaganmiz. Hali aytganimdek, investorlar hozircha sarmoya kiritishga tayyor emas, lekin ular bozorni o'rganish bosqichidalar. Biz ular bilan muloqot qilyapmiz. Ular aytishyaptiki, biz O'zbekistondagi o'zgarishlardan mamnunmiz, ammo u yerga kirishimizdan oldin ozgina kuzataylik deyishyapti. Chunki ular islohotlar davomli ekaniga ishonch hosil qilishni istaydilar. People want to see that there would going to be continuity in the reforms.
Thank you very much, Mr. Balonero. Thanks a lot for this interview. Thanks for coming to the BBC. Azlar, men Yevropa Tiklanish va Taraqqiyot Bankining Markaziy Osiyo bo'yicha direktori Bruno Balvanero bilan suhbatlashdim. Sog' bo'ling.